Yurtim senga she'r bitdim bu kun. Qiyosini topmadim aslo, shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atagan tanho, ular she'riy uchdi ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori, bir o'lka bor dunyoda biroq. Bitilmagan dostondir bori, faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim, senga tengdosh Pomiru oqsoch Tianshon o'zbegim. So'ylasin afros yo bu, so'ylasin urxun xati, ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Oh ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim, to'shay soyangga, sendayin mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, rimni alishmasman beda poyangga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qancha yurtni kezdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyab, boshing tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarni, eng faranglarin, yo soddaman, yo sodda kasbman, Parijni eng go'zal restoranlarin, bitta tandiringga alishmasman man. Men nechun sevaman O'zbekistonni, tuprog'im ko'zimga aylab to'tiyo. Nechun vatan deya yer osmonni, muqaddas ataymen tanho. Aslida tuproqni odil tabiat taqsim aylagan-ku yer yuziga teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi furqat, Qashqar tuprog'i qashshoqmiding sen?